Sizga o'xshamadi o'g'lingiz. U erkaroq, o'jarroq yana. Ayting, nima istar ko'nglingiz, nima yegisi kelyapti ona? Palovmi yo ser go'sht normimi? Hech tortinmay ayting, barini poyingizga sochay borimni, nima yegisi kelyapti ona? Bolam, bolam deb yuravermang. Har narsaga kuyunavermang. E bo'ldi, shu pensiyangizni hech kimga bermang. Hamma qadrini bilyapti ona. Endi og'iz ochga yetganda oshqozonga botar demangda. Axir topib keldingiz-ku biz yeganda. Eh, bu hayot shunaqa ekanda. O'ylab emas, o'ynab sen yengsiz ham. Sal gerdaying, bolam topib keldi deysiz ham. Biz siz luqma totmadingizdek yog'li oshlar yediksiz siz ham. Bolamanda hali ham bola. Bir ikki so'm oshinganim bor. Yuring ketdik, boramiz bozor, imkonim bor, ayting bemalol nima kiygiz kelyapti ona? Bolam, qo'y deysiz. O'zing to'y deb o'zing qo'y deysiz. Buncha meni g'amimni yeysiz. Men qolib hatto bolamni deysiz. Bolamanda hali ham bola. Qarshimdagi Muniz azizam. Maylimi bir gapimni aytsam? Negadir zo'r yoza olmayapman. Zo'r qo'shiqlar ayta olmayapman. Menga nima bo'lyapti ona? Ko'p yig'lagim kelyapti ona. Shu yozimda kunlar o'tyapti, dardim meni sekin yutyapti. She'r yozilgan daftarni yopdim, yana qaytib o'sha ishimga chopdim. O'zimga hayot yo'llarida bir ikkita yangi nom topdim. Mashhur dilimi bemehr bola. Qulog'imdan bir cho'zgin ona, yuragimdan ketkazib g'ubor seni yaxshisan deng bir bor. Atrofingizda bo'lib parvona, rozi qilay deyman-da ona. Rahmat.